Endi koreys qaynonamga yalinib yashamoqchi emasman. Xohlamaganimni xohlamayapman yoki qilmaydiganimni qilmayman, yo'q deb yashamoqchiman. Chunki 2 yildan beri "Voy, koreys qaynonam bunaqa bo'lib qolsachi, xafa bo'lib qolsachi, bunaqa bo'lib qolsachi" deb yashab kelganman. Lekin o'ylab qarasam, shu paytgacha meni hech kim, na koreys qaynonam, na uni opasi "Voy, Elnora xafa bo'lib qolsachi, unaqa bo'lib qolsachi, u ham uydagilardan uzoqda yuribdi, uni ham ko'ngliga qaraylik" degan gap, unaqa narsalar yo'q. Shuning uchun endi yo'q deb yashamoqchiman. Koreys qaynonam bilan uni opasi u yoqda tursin, даже meni erim ham ba'zida meni tarafimni olgani qo'rqadi. Shuning uchun, qizlar, o'zinglardan kichkinaga hech qachon erga tegmanglar, chunki onasini etagidan chiqmagan bola bo'ladi. O'zinglardan kattaga teginglar. O'zini fikri bor, o'zini qo'lidan bir bola keladigan, sizni himoya qila oladigan erkakka turmushga chiqinglar. Shuning uchun men va qaynonamni o'rtasida bo'layotgan hamma narsani ham aytolmayman, chunki bilaman, meni tarafimni ololmaydi u. Bir ikki marta aytib уже afsuslanganman. Shuning uchun TikTok bilan Instagramni boshlashimni sababi ham shu. Dardlashgani va Koreya hayoti haqida bor narsani ko'rsatib aytib bergani.